Our destiny offers not the cup of despair, but the chalice of opportunity. So let us seize it, not in fear, but in gladness. And riders on the earth together, let us go forward. Bundan 52 yil muqaddam AQShning 37-prezidenti Richard Nixonga impeachment xavf soladi. Shunda u o'z xohishi bilan prezidentlikdan voz kechadi. AQSh tarixida o'z ixtiyori bilan prezidentlikdan voz kechish hodisasi faqat u bilan sodir bo'lgan. Nixonga impeachmentning xavf solishiga esa Watergate ishi deb nomlangan siyosiy mojaro sabab bo'lgandi. Tez orada AQShda navbatdagi prezidentlik saylovlari o'tkaziladi. Respublikachilar partiyasidan AQShning sobiq prezidenti Donald Trump va Demokratik partiyadan Joe Biden ma'muriyatida vitse-prezident lavozimida ishlab kelayotgan Kamala Harris nomzodi ko'rsatilgan. Ma'lumot uchun, Demokratlar avvalgi amaldagi prezident Joe Bidenni nomzod sifatida ko'rsatishgandi. Biroq 2024-yil 21-iyul kuni 81 yoshli prezident nomzodini qaytarib olishini ma'lum qildi. Aslida bu kutilmagan qaror emasdi. O'shangacha Demokratik partiya tarafdori bo'lgan ko'plab nufuzli shaxslar 81 yoshli siyosatchining nomzodi prezidentlikka ko'rsatilishi to'g'ri bo'lishiga shubha qila boshlagan. Agar e'tibor berilsa, AQShdagi asosiy ikkita partiyadan ko'rsatilgan nomzodlar o'z reytingini oshirish uchun bir-birini turli ishlarda ayblaydi. Ya'ni g'alaba qozonish uchun qonun doirasida har qanday ishdan tap tortmaydi. Biroq prezidentlik saylovlari tarixida noqonuniy ishlar ham bo'lib turgan. Bunday ishlarning eng mashhuri 1972-yil yozda saylovoldi kurash ayni avjiga chiqqan paytda yuz bergan va u tarixda Watergate ishi nomi bilan qolgan. Oxir-oqibat Watergate ishi tufayli Richard Nixonga impeachment xavf soladi va u iste'foga chiqadi. Yilda tug'ilgan Richard Nixon katta siyosatga 2-chi jahon urushi tugagandan so'ng kirib keladi. U 1947-yilda Kaliforniyadagi saylov okrugida vakillar palatasi a'zosi, 1950-yilda esa senator etib saylanadi. 1952-yil kuzda o'tkazilgan saylovlarda Dwight Eisenhower AQSh prezidenti etib saylanadi va u Richard Nixonni o'ziga vitse-prezident sifatida tanlaydi. Eisenhower AQShni 2 muddat boshqaradi va Nixon ham 8 yil vitse-prezident vazifasini bajaradi. 1960-yilda o'tkaziladigan saylovlarda Demokratik partiya vakillari prezidentlik uchun John Kennedy, respublikachilar esa Richard Nixon nomzodini ilgari surishadi. O'shanda respublikachilar Nixonning 8 yillik tajribasiga ishongandi. Biroq noyabr oyida bo'lib o'tgan saylovlarda John Kennedy g'alaba qozonadi va Nixonni ortda qoldirib ketadi. 1964-yilda respublikachilar prezidentlikka Barry Goldwaterning nomzodini ko'rsatadi, biroq u demokratlar vakili Lyndon Johnsonga yutqazadi. 1968-yilda AQShda navbatdagi prezidentlik saylovlari o'tkaziladi. Amaldagi prezident Lyndon Johnson katta siyosatdan ketishini e'lon qilgani uchun demokratlar Hubert Humphrey, respublikachilar esa Richard Nixon nomzodini ilgari suradi. Saylovda Nixon g'olib bo'ladi va AQShning 37-prezidentiga aylanadi. 1972-yilda o'tkazilgan saylovlarda u yana g'alaba qozonadi. Biroq Watergate ishi tufayli kelib chiqqan siyosiy mojarolar ortidan 1974-yilda iste'foga chiqadi. Richard Nixon boshqa prezidentlardan farqli ravishda SSSR bilan aloqalarni yaxshilash tarafdori bo'lgan. 1959-yilda Moskvada Amerika sanoat mahsulotlari ko'rgazmasi tashkil etilganda u AQSh delegatsiyasiga boshchilik qilgandi. 1968-yilda saylovlarda g'alaba qozonib AQSh prezidenti bo'lgach, u 1972-yilda SSSRga endi davlat tashrifi bilan boradi. Shunda u Brejnev bilan strategik qurollanishni qisqartirish bo'yicha shartnoma imzolaydi. 1974-yil 27-iyun kuni AQShda Watergate ishi bo'yicha siyosiy mojarolar avj olayotgan kezda Richard Nixon 2-marta SSSRga davlat tashrifi bilan boradi.
Bu tashrif ham ancha do'stona ruhda kechadi. Moskvada Nixon va Brejnev birgalikda teatrga boradi, so'ng Yaltaga uchishadi. Qrimni tomosha qilgach, Nixon Belarusiyaga boradi. O'sha paytda Watergate ishi tufayli vakillar palatasi unga impeachment e'lon qilish masalasini ko'rishni boshlagani uchun Nixon SSSRdagi safarini to'xtatadi va shoshilinch tarzda AQShga qaytadi. Aynan Nixonning tashrifida SSSR bilan AQSh o'rtasida iqtisodiy aloqalar bo'yicha kelishuvlar imzolanadi. Shundan so'ng jahonga mashhur PepsiCo Inc kompaniyasi Sovet bozoriga kirib keladi va Pepsi Cola ichimligini ishlab chiqara boshlaydi. Barchasi 1972-yil 17-iyunda boshlangandi. O'shanda AQShda kuzda bo'lib o'tadigan prezidentlik saylovi poygasi avj olib turgan payt edi. Respublikachilar amaldagi prezident Richard Nixonni, demokratlar esa senator George McGovern nomzodini ilgari surishgandi. Politsiya Washingtonda joylashgan Watergate majmuasida ishlaydigan 5 kishini hibsga oladi. Ular majmuada joylashgan Demokratik partiya ofisidagi telefonlarga yashirincha eshituvchi moslamalar o'rnatganlikda va hujjatlardan nusxa olishda gumonlangan edi. Respublikachilar vakillari demokratlar shtabidagi ikkita muhim telefonga yashirincha eshitish moslamasini muvaffaqiyatli o'rnatgandan so'ng bu ishni davom ettirishga qaror qilishadi. 1972-yil 17-iyun sanasida yarim tunda Watergate majmuasi qo'riqchisi Frank Wills bino zinapoyasida joylashgan eshiklardan biri ochiq ekanini va qulfning ilgichi yopishqoq lenta bilan qoplanganini ko'rib qoladi. Faroshlar eshikni shu holatda qoldirgan deb o'ylagan Wills qulf ilgichidan lentani olib tashlaydi. So'ng eshikni yopadi va dam olish xonasiga ketadi. Oradan bir soat o'tgach Wills shubhali eshik oldiga qaytib keladi va u yana ochiqligini, qulf ilgichi yana lenta bilan qoplanganini ko'radi. Shu joyda Wills politsiyaga qo'ng'iroq qiladi va o'g'irlik haqida xabar beradi. Politsiya yetib kelgach, darhol binoning chiqish yo'llarini yopadi, so'ng barcha chiroqlarni yoqib, har bir qavatni sinchkovlik bilan tekshirib boshlaydi. Jarayon bir muddat davom etadi va oradan 2 soat o'tib, politsiya xodimlari demokratlar shtabiga yashirincha kirgan 5 kishini qo'lga oladi. Ularning yonidan jarrohlar foydalanadigan rezina qo'lqop, binoga olib kiradigan asosiy eshiklarning kalitlari, fotokameralar, murakkab elektron jihozlar, ko'zni yoshlantiruvchi qalampirli gaz ballonchalar va $2,300 naqd pul topiladi. Politsiya avvaliga 5 kishi o'g'irlikka tushgan degan gumonga boradi. Biroq qo'lga olinganlar Markaziy razvedka byurosi sobiq agentlari ekani aniqlanadi. Shunda politsiyada bu ish saylov bilan bog'liq degan gumon uyg'otadi. Keyin tergovni federal qidiruv byurosi o'z nazoratiga oladi va qo'lga olinganlarni so'roq qiladi. So'roqlar davomida ular Demokratik partiya ofisiga kirib, u yerdagi muhim telefonlarga yashirincha eshitish moslamalarini o'rnatilganini, ikkinchi marta hujjatlardan nusxa olish uchun kirishganini aytib beradi. O'shanda bu ishlariga federal qidiruv byurosi agenti Lindsey Gordon va sobiq Markaziy razvedka boshqarmasi xodimi Howard Hunt boshchilik qilgani aniqlandi. Ular ikkalasi respublikachilar vakili amaldagi prezident Richard Nixonning saylovoldi shtabi a'zolari edi. Umumiy hisobda bu operatsiyada 7 kishi qatnashgani, uni amalga oshirish uchun Nixonni qo'llash fondi $1,000,000 pul ajratgani oydinlashadi. Ular demokratlar shtabiga ilk marta 1972-yil 28-may kuni kirishgan. Yashirincha eshitish moslamalari shtab boshlig'i Larry O'Brien va AQSh qonunchilik palatalaridagi demokratlar assotsiatsiyasi direktori Robert Oliverning telefoniga o'rnatilgan. Ilk operatsiya silliq kechgach, sobiq Markaziy razvedka boshqarmasi xodimlari James McCord, Bernard Barker, Virgilio Gonzales, Eugenio Martinez va Frank Sturgis yana Demokratik partiya shtabiga kirishadi. Ana shunda ular qo'lga tushadi. Federal qidiruv byurosi Watergate ishi bo'yicha surishtiruv va tergov ishlarini olib borar ekan, bo'lajak saylovlarga daxl qilishi mumkinligi inobatga olinib, barcha jarayon avvaliga ommadan sir saqlanadi. Keyingi surishtiruvlarda Demokratik partiyaga qarshi rejani 1972-yil 27-yanvarda prezidentni qayta saylash qo'mitasining moliyaviy maslahatchisi George Liddy,
CRP raisi vazifasını bajaruvchi Jeb Stuart MacGruder, bosh prokuror John Mitchell va prezident maslahatchisi John Dean ishlab chiqqani ma'lum bo'ladi. Surishtiruvni federal qidiruv byurosi qoshida tashkil etilgan maxsus guruh olib boradi. Guruhga byuro direktori o'rinbosari Mark Felt boshchilik qiladi. 1972-yil saylovdan biroz avval Felt Washington Post jurnalistlari Bob Woodward va Carl Bernstein bilan yashirincha uchrashadi va ularga Watergate ishida Richard Nixon ma'muriyatining qo'li borligini aytadi. Oradan biroz o'tib, nashr ketma-ket bir necha surishtiruv maqolasini e'lon qiladi. Shunga qaramay, Richard Nixon 1972-yil kuzida o'tkazilgan saylovda g'alaba qozonadi va ikkinchi muddatga AQSh prezidenti bo'ladi. Bir 1973-yil yanvarda Watergate ishi bo'yicha sud jarayoni boshlanadi. Mart oyida ish bo'yicha Senat eshituvi o'tkaziladi. Jarayonlar televideniya orqali namoyish etib boriladi. O'shanda Demokratik partiya vakillari ishga raqiblari Respublikachilar partiyasining boshqa a'zolari va hatto prezident Richard Nixon ham aralashgan bo'lishi mumkinligini aytib, ularni ham so'roq qilish kerakligini talab qilib chiqishadi. Richard Nixon ma'muriyati esa ishga o'zining va Respublikachilar partiyasi rahbariyatining ham aloqasi yo'qligini ma'lum qiladi. Biroq unda emasdi. Nixon ma'muriyati maslahatchisi Howard Hunt sud tomonidan demokratlar shtabiga yashirincha eshitish moslamalari o'rnatish ishlarining bosh tashkilotchisi deb topiladi va unga 33 oylik qamoq jazosi tayinlanadi. 1973-yil aprel oyida Watergate ishi bo'yicha mojaro keskin avj oladi va Nixon ma'muriyatida prezident ishlari boshqaruvchisi Bob Haldeman, prezidentning ichki masalalari bo'yicha maslahatchisi John Ehrlichman va AQSh bosh prokurori Richard Kleindienst iste'foga chiqadi. Avgustda prezident Nixon prokuraturaga prezident o'tiradigan aval kabinetdagi uskunalarga yozib olingan audio yozuvlar lentalarini berishdan bosh tortadi. Buning ustiga prezident Richard Kleindienstning o'rniga mamlakat bosh prokurori bo'lgan Ellis Richardsonga o'zidan lentalarni so'ragan prokuror Archibald Coxni ishdan bo'shatish haqida topshiriq beradi. Biroq Elliot Richardson Nixonning topshirig'ini bajarishdan bosh tortadi. Va 1973-yil oktyabrda o'z o'rinbosari bilan iste'foga chiqadi. O'shanda u AQSh bosh prokurori sifatida bor yo'g'i salkam 5 oy ishlagandi xolos. O'sha paytda prezident Nixon yana bir zarbani qabul qilib olishiga to'g'ri keladi. 73-yil 10-oktyabr kuni vitse-prezident Spiro Agnew ham iste'foga chiqadi. Spironing iste'fosi Watergate ishi bilan bog'liq emasdi. U moliyaviy ishlar tufayli ishdan ketgan. Biroq uning iste'fosi ham Nixonning obro'si tushib ketishiga sabab bo'ladi. 1974-yil 6-fevral kuni AQSh vakillar palatasi prezident Nixonga qarshi impeachment e'lon qilish jarayonini boshlash haqida qaror qabul qiladi. Biroq shunda ham Nixon yon bermaydi va o'zidagi audio yozuvlarni berishdan bosh tortadi. Oradan 5 oy o'tib, iyulda mamlakat Oliy sudi prezident audio yozuvlarini zudlik bilan prokuraturaga topshirishga kerakligi haqida qaror chiqaradi. Shundan so'ng Nixon chorasiz qoladi. 1974-yil 5-avgust kuni vakillar palatasi 3 alohida modda bilan prezidentga impeachment e'lon qilish haqida xulosani Senatga taqdim etish haqida qaror qabul qiladi. Shundan so'ng Nixondan tarafdorlari ham yuz o'giradi. 8-avgust kuni yakkalanib qolgan Nixon televideniya orqali AQSh aholisiga murojaat qiladi va iste'foga chiqishini e'lon qiladi. 9-avgust kuni u Oq uyni tark etadi. Shundan so'ng impeachment e'lon qilishdan ma'no qolmaydi va jarayon to'xtatiladi. Watergate ishi Amerika Qo'shma Shtatlari tarixidagi prezident bilan bog'liq eng mojaroli ishga aylanadi. Ko'plab siyosiy tahlilchilar, tarixchilar va boshqalar bu ish AQSh tarixidagi eng jiddiy siyosiy inqiroz bo'lgan deb hisoblaydi. Nixon esa mamlakat tarixida impeachment xavf solgani uchun iste'fo bergan yagona prezidentdir. Iste'fo bergani uchun unga impeachment e'lon qilishga ulgurishmaydi. Ma'lumot uchun, AQShda 4 marta, 1868-yilda Andrew Johnsonga, 1998-yilda Bill Clintonga,
va 2019 hamda 21 yillarda Donald Trumpga impeachment e'lon qilingan. Har to'rt holatda ham impeachment jarayoni oxirigacha yetmagan va prezidentlar o'z lavozimini saqlab qolgan. Prezident Richard Nixon iste'foga chiqqanidan so'ng, uning atrofida bo'lgan 40 dan oshiq odam Demokratik partiya shtabiga noqonuniy kirish va u yerda yashirincha eshitish moslamasi o'rnatish operatsiyasida ishtirok etganlikda ayblanadi. Ulardan ayrimlari iste'foga chiqadi, boshqalari turli muddatlarga qamaladi. Jumladan, Richard Nixon ma'muriyati rahbari Harry Bob Haldeman, Jon Erlixman, AQSh bosh prokurori Jon Mitchell, Richard Nixonning maslahatchisi Charles Colson, Federal qidiruv byurosi agenti George Liddy ozodlikdan mahrum qilindi. O'shanda jami 25 kishi qamalgan aytiladi. Watergate ishidan so'ng AQShdagi bir qator qonunlar o'zgartiriladi. Jumladan 1974-yilda prezidentning barcha audio yozuvlari boshqa materiallar saqlanishi haqida. 1978-yilda esa hukumat a'zolarining etikasi haqida. O'sha yili prezident hujjatlari haqida. 1984-yilda arxiv va ma'lumotlar milliy boshqarmasini tuzish haqida qonunlar qabul qilinadi.